bkto o'yinga kiritib berilyapti va birinchi bo'limning oxirida nihoyat gol bo'lmoqda oxiri himoyachilar chiqib masalani hal qilishmasa bo'lmaydigan ekan kermel chiqdi va darvoza ustuni yordamida hisobni ochib tanaffusga sodioi g'olib holda go olib chiqyapti sa'y harakatlar oxirgi sekundda o'zining yordamini berdi Foyda bu'lgani yo'q yana ichkarigami voy gol ofsad yo'q hisob ikkiyu nol gol muallifi endi boshqa bir bolqonlik futbolchi kalakovich hozirgina aytgan edim edima qo'yishmayapti shu ikkinchi qavatni uzatib beraver chermen hamda kalokovich masalani hal qilaverishadi bilib olishdi qirg'izistonlik futbolchilarning bo'ylari yetmayapti 53. uchinchi daqiqada sodiyona